Bu Bunyodkor stadyondagi anaqa mı? Polya mı şimdi? Ha? Yok. Ha. Bu inoplanetyalar koyar degen joy. A, inoplanetyalar. Pasadichni. Pasadichni gap yo'q. O'sha sizlar bilgan necha 400 etajmidi, necha etaj? 5 etaj. Podvol, 2 etajmi, 1 etaj? Podval 1, 2. Zimni sad, terasa. 5 etaj bo'ldi shunda. 5 etaj. Fasadini ko'rsatamiz. O'ng tarafda ham uy. Chap tarafda stadion, ana ko'rasizlar, stadion. Rostakamsiz. Rostakasiz stadion. Mana nimaligini haqiqatini aytmaymiz ham. Nima bu haqiqat? Nima deb o'ylaysiz mana? Sizga aytmadim. Ye, okey, bu mana chizuvlar, mana endi tepdi bu basseyn, ha, okey. Kim bo'lsa, sportsmen bo'lsa, sportsmenlar lekin hammasi. No, sportsmen o'zi uchun. Mashqdan o'sha yoqqa yugursa bo'ladi-da, agar sportsmen emas, bizga o'xshagan. Yilda bir marta 20 million odamlar mashqdan oxirigacha yugurib bora olmaydi. Til osilmas. Endi sizning kelishingizni bilib, qum o'ynasin deb qum olib kelib qo'ydim. Bo'ldi, aka, qumoydan keyinmi? Qo'yibormiz, onasini yemsin. Agar arxitektor nanimat qilishmagan, adashmasam, buni qurib bo'lishgandan keyin yoqmagan. Ha. Keyin buni chizdirib qurish. Aka, buni chi menimcha oldigi devor olib bitta ani kimga sotib olish kerak. Bor, o'sha egalar bor bo'pti. Zerikkandan qurib qo'yishdi-da. Ya zerikkandan emas, uni yashaymiz deb qurishgan-u. No, mana bu yerda zo'r temalar bor, mana bu taraf ko'rsatmaganmiz. Uy ichini ko'rsatdik, hozir uchli qilingan proyektni dalchi davomini ko'rasiz. Obyektni hammasini mana Erkin akamlar komandalari bilan birlik qilishyapti. Oshxona edi bu. Letniy kuxnya. Kuletniy kuxnya emas, asalnoy kuxnya. Asalnoy kuxnya. No, ovqat pishiriladigan joy bo'ldi. Endi 5 etajli uyda nechta odam yashaydi? Ammo tuy bor, ant bor. Ha, ha. Endi Endi noto'g'ri tushunmaylar-ku, ikkala uy ham to'la. Ano prosta tak qurib qo'yilmagan bunaqa katta uy. Odam yashaydi ichida. Xullas. No, hamma xonada odam yashaydi. Hamma xonadonda odam yashaydi. Endi bunaqa narsani ko'rsatsa ham, ko'rsatding deysizlar, ko'rsatmasa ham, ko'rsatmading deysizlar. Endi bitta gap uy egalari haqida. Men bunaqa ko'z tegmasin-u. Men bunaqa splachonli oilani ko'rmaganman. Mana shu birga ekan hammasi. Gap yo'q. Mana hamma basseyn ko'ringlar. Bu letniy basseyn. Bu basseyn mana. 20 metrga 6 metr. Yapıyor. Mami o oshxona. Endi oshxona ichi ani yopilgan ekan ayo tarafi. Bu yoqqa o'tib o'tirmaymiz. Mami o tarafi qizuv mana. Bu yoq taraf qizuv. Nima ekan bu yoq aka? Bu yoq ham bitta oshxona mi endi? Yo'q, boring ko'rinadi. Aytmaganman bu. Nima edi aka? Spa. Spa. Hop, nima-nimalari bor ichida? Ok, chekin. Sauna bor. Ikkita sauna bor. Ha, basseyn ham bor ekan. Zimniy basseyn ham. Zimniy basseyn. Letniy, zimniy. Gap yo'q lekin. Oka, bu proyekt mana mashin hammasi bitishi. Qachon? Mashinni oxirigacha bitadi. Nasib bo'lsa inshaalloh, mo'ljal shu. Ho, basseyn. Bu yerda basseynda переливной бассейн, ikkita sauna, turetskiy, finskiy. Oddix, dam oladigan xonasi, massaj xona. Ну, qilinganda. Razvalka, u bu sanuzel. Ha, razvalka, dushavoy, sanuzel hammasi bor. Gap yo'q. Buni tegi, buni tegi emas. Naryog'i mana men bizdan ham naryog'i yana xuddi shunday joy. Kotelni mayda chudalar o'sha yerda hammasi. Basseyn abor dunyosi podvalda. Ux de. Ha, bu yerda podvoli ham bor hali. Ha, mana shu zdaniyani yo'g'i mana bu yarimi bo'lsa, narigi yarimini podvali bor. Endi bu yerda basseyn bor, podval qilinmagan. Gap yo'q. Endi uy ichidagi narsalarni ko'rsatamiz. Uy ichida tomga chiqishlarni yo'q. Ha, tomgami chiqaramiz. Uy ichida qanaqa ishlar bo'yapti, nimalar bo'yapti. Ha, unisi mayli. Xurushdagam tanishlar katta akasini. Ha, bir yo'limiz tushib kirib ketdinglar dedim, birga ketayotgandik, keldilar. Tomga chiqib nima dedinglar? Yana 10 metr bu yoqqa, 10 metr bu yoqqa qo'shib yuborish kerak edi dedinglar. Da, endi bu bitgandan keyin ani holati menga qiziq, qanaqa bo'ladi? Xudo xolasa bo'tdi. Mamutni o'sha anaqadan bu trubalar. Kotelnidan keladigan trubalarning yo'li. Kotelni konditsionirovaniyani, konditsionerlarni, agregatlari o'sha yerda turadi. Maza qiladigan joy, okey, mana bunaqa joyda prirodada qozonda narsalar pishirsa. Hop, bu orqa tarafdan kiryapmiz hozir uyga. Orqa tarafdan kirganda u ancha ishlar qilib qo'ydi. Orqa tarafdan kirganda u ancha ishlar qilib qo'ydilar. Hatto qilmagan yillardan ishdan bo'shatib olamiz, mana. Rahmat, ishdan bo'shatmaganingiz. Ha, kabinlar boshlandi. Gap yo'q, mana mana ismlarni ko'ringlar, umni domda mana
qanaqa ishlar qilinadi, qaranglar kabellar. Kabellar ko'pligini, voh voh relslarni. Ashyo, oke. Mam optika. Nami choko optika. Umidom qo'yinmi? Gap yo. Mana mana shunaqa katta uylarga boshqarish uchun 20 ta 30 ta xizmatkor emas, bitta umidom 30 ta odamni 40 ta odamni ishini qiladi. Misol uchun qaysidir xona isib ketyapti, avtomatikki rasxod kamaytirish uchun o'chiradi, qaysidir xona voy mana bu narsani ko'rib qoldim, oke. Uyni ichini rendi. Mana mana uyi bitish holati. Endi qaysi xona nima? Bu mana bu xona. Mana bu. Yap yo, mana ish mana qilib o'pti, ko'rasizlarmi? Uyi bitgan holat, prem mashinadan holatda bo'ladi. Inshaalloh. Xudo xolis, bitgandan keyin. Bu bekorga chiqarmaydi-ku bular. Bekor emas, ha. Mana bu xonada mana. Gap yo, lekin oke, mebellarni ham prem mashinadan qilib bera olasizlarmi? Gap yo. Mana shu chizilgan narsada, bu yerda ko'rayotgan narsangiz, bu 30% ni ko'ryapsiz. 30% deyotganini nima nazarda tutaman? Qanaqa desak bo'ladi? Siz bitganini 30%ini tasavvuringizga kelish uchun. Ha. Bu bitganda qolgan 70% qo'shiladi. Bitganda sabsem, endi ranglar o'zgarib, undan emas. Ko'zingiz bilan ko'rganingiz sabsem boshqa. Mana mana shu birinchi etaj, ha? Ha, mana mana shu xona. Birinchi etaj. Bu zal. Birinchi etaj, mana ko'rasizlarmi? Hammasi mana hamma narsa detallar razmer qilib beramiz. Gap yo'qlar ekan, shey bor. Mana shunaqa bosib turing. Kondisioner, ventilyatsiya, dimoxod, bitta patalon ko'rsatinglar. Patalo. Az tepaga chiqinglar, tepadan sal anaqa bo'ladi. Tepaga chiqamiz, ketdik. Bu yerda bollar ishlashyapti. Podvolda nima tema bor? Podvol ko'rsatamizmi? Podvol hali, nu, o'sha o'zgarish yo'q, ko'rganmiz-ku podvol. O'shami, bo'ldi. Podvolni ko'rsatmaymiz, unda tepani ko'rsatamiz. O'tgan gal podvolni ko'rsatdi, endi tepani ko'r. Toplı pol, konvektor shularni anaqasi. Voy, Mamatdan lekin. Dars tepaga qanaqa chiqaman, aka? O to'g'ridan chiqamiz hozir. Ha, yo'qdan zina bor. Ha, faqat ikkinchi etaj podvolga bu yoqdan zina. Endi mana buni ko'ryapsizmi, qachon? Yana amitchi sal qo'rqinchli ekan. Tepaga chiqqandan keyin bor, qo'rqinchli qanaqadir. Balandmi? Ya, men endi 5.5 metr tepada turibsizmi? 5.5 mi? Oke, mana shuni o'zida odam harsillab qoldi bor. Ya, baland. Baland. Yaqin. Qani darsh tepaga chiqinglar. Mana bitta xonani tanishtiramiz, bitta xonani. Ha, mana bu yonimi. Kelinglar bu yonni tanishtiramiz. Так, вот спальник. Спальник. Yaqin. Так, спальникда kiramiz. Mini garderob. Mini garderob. Санузел. Санузел. Бу санузел оке. Мана спальникда кеса керек. Мана спальникда кеса санузел. Bu yerda yana bor xona. Yo'q, mana shu katta. O'rta operator hayratda, yoqingiz ishlayaptimi yoki ketganimi? Bu yerda